Mana, hurmatli obunachilar, ko'rib turibsizlar, mana qo'zilar real narx sotib olindi. 8 ta qo'zi 1050 dan sotib oldi. Ина пачка азиз, нав савдо шид, 1050 суми 8 тара харидагия. Ина qo'chqor aralashmadi bu. Qo'chqor, qo'chqor shamasda, moda shamasda aralash. Qo'chqor, irg'achi aralash, mana ko'ryapsizlar. Ya, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, aka ukalar, mana do'stlar, bugun biz nohiya do'stida Eshbek Sattor mol bozorida, ya'ni qo'y bozorida, aka ukalar, ko'ryapsizlar, qo'ylar juda ko'p, qo'zilar, echkilar, hammasini qo'ldan kelgancha video qilamiz. Shu videoni oldidan bitta bitta layk bosib, kanalimizda kimda yangi bo'lsa, obuna bo'lib qo'yinglar, aka ukalar, sizlarga yaxshi yaxshi videolar chiqarib borishda davom etaveramiz, aka ukalar. Biz videoni boshlaymiz. Faqat sizlardan qo'llab-quvvatlab tursangiz bo'ldi. Assalomu alaykum, бародари азиз, подписчики муҳтарам, хуш омадед ба канали ман. Имрӯз мо қарор дорем ноҳияи Дӯстӣ, мол бозори Эшбек Саттор, бародаро. Бузора, гӯспандора ҳамаша аялаб видео мекунем, навор мекунем барои шумо. Як якта лайкҳоро бизанед, комментар хуб бинависед. Касоне ки дар канал меҳмон ҳастед, подписаться фаромӯш накунед. Мо видеоро сар кардем. Фақат дастгири ай шумо. Фақат мо видеои нағз нағз бароварда рафтан мегирем. Марҳамат, тамошо кунед. Hurmatli obunachilar, katta qo'chqordan boshlaymiz. Bu akamizning ikkita qo'chqori bor ekan mana. Az so'raymiz narxlarini. Aka, narxi nechi pul? 4000 dan deyapti bu akam. 4000 somoni. Guftesda sohibish. Bozor nechi qildi, aka, bozor? Bozor 3700 qilibdi. 3700 so'm bozor pursidesda yana farbiyay. Qo'chqora tomosha qiling, dumbash ham kalon emas. Yana olishga. Rafti. Nechi pul ekan bu qo'chqorlar? 4000 dan choyammi? Hurmatli obunachilar. 4000 somondan ekan bu yerda ham. 4000 somoni guftesda sohibish. Yana bobim ham sohibish ay. Mana Eshbek Sattorovda kelingizlar mana. Xo'p, bozor nechi qilyapti? 33 3300 so'm bozor narx kadesta pursidesta yana. Pastga. Dayja ham yoq kuchqori kolonasida. Nechi pul ekan bu katta? 6 deb tursa, 6000 guftesda yana 6000 somon deyapti kattani. Bu ham katta qo'chqor. Ko'ryapsiz. Bozor nechi qildi? So'ragan yo'qmi? Bozor so'ramabdi. Bozor nafrsda. Mana, hurmatli obunachilar, kattaroq kattaroq qo'zlarni ham bir video qilamiz. Aka, nechi puldan aka bu qo'zlar? 2800 so'mi. Yana kalon kalon kamtar. 2800 so'mi guftesda. Aka, чанд моҳа шудаga yo? 4 moha shudaga miga. 4 oylik bo'lgan. Ko'ryapsizlar, 2100 dan deyapti. Egasi, sohibish. Yana patchka aziz, bozor 1800 so'mi pursida istaymiga sohibish. 2100 so'mi. Mana, hurmatli obunachilar, bir gala qo'chqor. Egasi 4.5 dan deyapti, bozor 3.5 dan qilib turibdi. Yana bisyor hamash qo'chqoray. Sohibi 4000 gufteste, bozor 7.5 kadestaymiga, надода istemiga. Yana xushru tomosha qiling. Hami qo'chqor bisyor duramadayda, qo'chqori kalon. Hamash нормальный. 7.5 lekin надода. Mana, hurmatli obunachilar, savdo qilyapti, mana savdo bo'lyapti. Qo'chqor qo'ylar ikkovi. Mana sani 31 3100 so'rayapti. 3800 so'm kursida istay. Bunisi nechi so'rayapti? 33 ha? 3300 bunisini so'rayapti mana. 3800 so'm kursida istay. Надода istay, ina sohibish. Hozir sohibish megaki? Надоdim mega. Savdo doradi. Yo'q. Qo'chqori нормальный. Yana pachka aziz, Takay 10000 somon sohibish kutesda. Bozor 1800 so'm kadaga nadodaga. 1800 bozor qilib bermabdi, 2000 somon deyapti. Taka mana. 4.5. Mana, hurmatli obunachilar, qo'chqorlar bu yerda ham 4,5 dan deyapti. Hammasimi? Чёрный mazori. Ina. Bozor nechi qildi? 36 dan so'radi. 4 dan 36 dan so'rabdi bozor. Chorazori ham pursidagi, Svishashi ham bozor pursidagi, nadodagi. Ina pachkazi dayjam chiqari kalon kalon seta ina. Nechi puldan ekan aka bu qo'chqorlar? 6000 dan deyapti mana. 6000 somoni. Uzoqdan ham ko'ringizlar. 6000 somondan. Lekin katta-katta qo'ylar. Ko'rib turibsizlar. Kalon kalon ayda. Bozor nechi qildi keyin bularni? Ha? 5250 dan bozor qilyapti. 5250 so'm bozor kadaga. Ko'ryapsizlar. Qo'chqorma bular aka? Yo'q, Irg'achi, ha? Nechi pul ekan bular? 3 3000 so'm. 2, ha, 1300, ha? 1300 so'm buday, 1300 so'm deyapti. Bozor so'rayapman. Bozor nechi qilyapti? Oldimmi? Ya, siz sotib oldingizmi? Bu akam sotib olibdi, подписчик lar. 1300 dan sotib olib. Qaysini? 4300 dan? 300 da oldi. Ikon, ha? Ина, ocha bachara 4300 so'm xaridaga. Takay, sarkay, takay. Serka. Serkami? Serka ekan aka ukalar. 5000 somon deb turibdi sarka. 5000 somon egasi aytib turibdi. Sarka ham katta ekan mana, ko'ringizlar. 5000 somon deb turibdi egasi. 5000 somon kutesay, sarka buday. Mana bozor nechi so'rayapti? 3 so'radi, ha? Bozor 3000 pursida istaydi. Ko'ringizlar. Mana egasini ushlab turishini qarang. 3,5 dan? Ha? 3,5 dan deyapti. 3500 so'm so'yib kutesday. Ana qo'chqor. Mana egasi. Bozor nechi so'rayapti keyin? 3200, 3300 qilibdi mana buni semizlarni. Bozor 3200, 3300 bozor kadaga. Sari, ha, ertalab. Sari narx kadaga nadodaga ayni. Maqsad nag'za, Qo'chqoroy nag'z. Qo'chqoroy yaksola shidaga ayni. Yaksola shidaga mega soyibish 1 yillik bo'lib qolibdi qo'chqorlar. Azor sesadi. Azor sesadi desem nimaga azor cho'rsadi aysi ko'p. Moda buzay takay. Ha, moda. Tash moda tash taka. Bitta ha. Ay aybar bersin da kusha deb. Yana pachkazi. Yana pachkazi savdo dora 1300. Azor cho'rsaydi nam desa. 1400 ham nadod, ha? Ne, ya'ni azor sesadi. Ya suxan bigiram men hardura. Bitta aka yagonsim bu mo. 1400 بود aka. Namisha, namisha. Ne ishi? 1400 ey bacha. Azor sesadi bo'sha har singa Yana pachkazi. 1300 so'm надо. O, avoda, avoda Yana syomka. 1300 so'mga nadod esting. 1300 so'm. Eh, bosh ya. Gap nes. Yana taka buday taka chand? Hozir 15 nim nadoday takara. 1500 so'm. Bozor 14 kadesi nadoday. Irg'achimi bu? Nechi pul? 1300, ha? 2300. 2300 so'm, 2300. Bozor nechi qilyapti? Ha? 1950 so'm bozor kadaga. Yo, bacha bacha, ina bolama? Nechi pul ekan? Ina bolama? 1800 so'm. Ina. Taka buday bachashina. Bozor nechi qildi? 1600 so'm bozor kadasida. Taka chand so'm taka? 2500. Ina pachkazi taka 2500. Bozor chand kattaga? Yagon sipkadan? Taka chand deshid? Tako akay nechsi? Kadam. Ala. Ina ish? Ha, siyoh 3000. Va ishchi. 2500 va ish. Ina ish 3000 so'm. Gufta istayda so'yibish maqsad. Bozor chandika destay bayra. 2,5 bozor kada istayna.